Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Men sodda, laqqa tushib, yo'g'i, buncha narsani ichidan to'qib chiqara olmaydi-ku. Hech bo'lmaganda so'zlarining 20% rost chiqar. Mana kampirining o'ta badjahilligini aytgandi. To'g'ri ekan. Bir bahona qilib uyiga kiraman. Ayolini ham sekin gapga solaman. Buning uchun albatta unga yoqadigan biron nima qilishim zarur. Badjahil odamlarning ayniqsa ayollarning aslida ko'ngli bo'sh bo'ladi. Yana ishonuvchanlar ham anchagina. Bir sinab ko'rayin, deya xayol surgan Shohruh qadahidagi pivoni oxirigacha simirdi-da o'rnidan turdi. Atrofni kuzatish unga odat tusiga kirib qolgandi. Bu ishni u beixtiyor qilardi. Hozir ham tarki odat amri mahol, ko'z qirini mayxurlarga tashlamasdan o'ta olmadi. Shunda yolg'iz o'tirgan sersoqol yigit e'tiborini tortdi. Eslasa, chol bilan valaqlashayotganida ham u ulardan ko'zini uzmagan. Hozir ham go'yo piva ichyapti-yu, bor e'tibori Shohruhda. Bundan chiqdi, Vitya kuzatuvchi qo'ygan. Shohruhning har bir qadami o'lchanadi. U qahvaxonadan tashqariga chiqqanidan so'ng, paltosining yoqasini ko'targan kishi bo'lib, bitta qo'lini qo'yniga tiqdi va to'pponchasini o'qlab qo'ydi. 150 qadamcha yurganidan keyin esa cho'ntagidan 2 dona tanga olib yerga tashlab yubordi. Unga engashish bahonasida ortiga qaradi. Kutganidek, boyagi yigit tashqariga chiqib, sekin ortidan kelayotganini ko'rdi. G'ijindi. Bir xayol borib, suhta sovuq kuzatuvchining ko'ksidan darcha ochib qo'ymoqchi bo'ldi-yu, darrov shaytonga hay berdi. Yo'lida hech narsa ko'rmagan, sezmaganday davom etdi. Ammo endi u qariya Aleksey amakidan xavfsirayotgandi. Mabodo bu nusxa chol bilan uning gapini eshitgan bo'lsa, Aleksey amakini sog' qo'ymaydi. Xo'sh, aslida qariyaning unga aytgan gaplari rostmikin yoki shunchaki og'iz ko'pirtirdimi? Mabodo ichkilik ta'sirida aljiragan bo'lsa, tashvishlanishga hojat yo'q. Kuzatuvchi yigit gumonsiraydigan hech narsa ko'rmagach, Shohruhni qo'riqlaydi xolos. U uyga kirdi. Bugun ham Shohruhdan spirtli ichimlik hidi kelayotganini sezgan Yulduz xafa bo'lib tonini teskari kiyib oldi. Bu ahvolda sizdan alkashdan bo'lak hech kim chiqmaydi. Salgina irodali bo'ling. Qancha odam umidvor bo'lib sizga ko'z tikib o'tiribdi dedi-da, yotoqxonaga o'tib o'zini to'shakka tashladi. Ammo ko'p yota olmadi. Negadir ko'ngli aynib yuvinish xonasiga yugurdi. Qayt qilib yaxshilab yuzini yuvgach, Shohruhga o'qrayib qaradi-da yotog'iga kirib ketdi. Shohruh uning ortidan borib hol ahvol so'radi. Biroq tayinli javob ololmadi. Sizni deb bo'ldi. Ko'rdingizmi? Ichkilikning hidi menga umuman yoqmayapti. Siz bo'lsangiz, ichkilik uchun duch kelgan odam bilan ulfatlashishdan o'zingizni tiya olmaysiz, deya teskari o'girilib oldi Yulduz. Shohruh undan bunaqangi muomalani mutlaqo kutmagandi. Axir, so'nggi paytlarda faqat shu qizning mehribonchiliklariga suyanib qolgan. Nima bo'lsa ham, Yulduz uchun yashashim kerak. Har qanday vitiyalarning tuzog'iga ilinmasligim zarur deb ahd qilgandi. Endi bu xonim ham qiliq chiqarib qoldi. U Yulduzga tikilib turarkan, vokzalda ilk dafa uchratgan qiz bilan hozirgisini solishtirdi. Osmon bilan yercha farqni ko'rdi. Shohruh uyda ortiq tura olmasligini, tashqariga chiqib kayfiyatini yaxshilash kerakligini his qildi. Pastga tushib hovli aylandi. Bir necha marta Aleksey amakining uyiga ko'z tashladi. Derazaga parda tortib qo'yilgan. Jimjit, bularning xotinlari bizning ayollarga o'xshamaydi. Qahvaxonada to'polon qilsa ham, uyga kelgach tag'in hech narsa bo'lmaganday apoq-chapoq. Bizning xotinlar unaqa kafelarga erini qidirib bormaydi. Mabodo borishsa, qiyomat qoyim bo'ladi deb o'yladi va boshqa tomonga ko'z yugurtirib, kuzatuvchi yigitni qidirdi. U hech qayerda ko'rinmasdi. Shunda xayoliga g'alati fikr keldi. Tezda birorta do'konga boradi-da, bozorlik qilib Aleksey amakinikiga kiradi. Yaxshi gaplar bilan kampirning ko'ngliga yo'l topadi. Keyin Aleksey amakining pensiyaga chiqishidan avval ko'rsatgan karomatlari haqida sekin so'raydi. Rejasi o'ziga xush yoqib, qadamini tezlatdi. Shohruh eshik qo'ng'irog'ini bosganida, "Kim?" degan erkak shoda xotinning ovozi eshitildi ichkaridan. "Menman, qo'shnilaring. Aleksey amaki qahvaxonada mayda chuydasini unutib qoldiribdi. Shuni olib keldim," deya javob qildi Shohruh. Shiqirlagan ovoz eshitildi. So'ngra eshik ochildi. Kampir ichki kiyimda edi. Shohruh birdan undan ko'zini olib qochib, qo'lidagi paketni ochdi-da,
Mana banan, kalbasa, olma, qovurilgan tovuq, ikkita aroq, non olgan ekan. Esidan chiqaribdi. Birga o'tirgandik. Ketmoqchi bo'lib o'rnimdan turib qarasam, uning stolida shu narsalar turibdi. Darrov olib keldim dedi. Shunaqami? Voy chol tushmagur. Surpriz qilishni avvaldan yaxshi ko'rardi. Deb kampir darrov uning qo'lidagilarni oldi. Shu zahoti Shohruxning yuragi shuv etib ketdi. Uyiga kiritmasa-ya, degan o'y yashin tezligida xayolidan o'tdi. Shunda qani kir, dedi kampir. Shohruq go'yo kirmoqchi emasdek eshik tagida biroz turdi. Nimaga tortinasan? Shuncha narsani insof qilib ko'tarib kelibsanmi? Demak, yomon yigitga o'xshamaysan. Kir uyga, deb Masha xola uning qo'lidan ushlab tortqiladi. Yigit ichkariga qadam bosishi bilan yuziga allaqanday badbo'y, zahid urildi. Ammo Shohruq chidashga majbur edi. Shu bois mehmonxona deb ko'rsatilgan joyga ehtimol u yoq tuzukroqdir degan xayolda tez-tez yurib bordi. Masha xola iltifot ko'rsatib, eskirib, matosi sal rangini yo'qotgan, chetlari yirtilgan orom kursiga o'tirishga taklif qildi. Keyin Aleksey amakining cho'milayotganini aytib chiqib ketdi. Shohruq mog'or bosgan devorga qachonlardir ilingan va shu bo'yi biror marta ham changga artilmagan qandilga, bir tomonga qiyshaytirib osilgan pardaga, balki keyinchalik qiyshayib qolgan u birov to'g'rilab qo'ymagandir. Bir-bir qarab chiqdi va shu bilan Aleksey amakining umri davomida qanday yashaganligini o'zicha taxmin qildi. Bir qancha muddatdan so'ng ignida xalat, boshiga sochiq o'ragan Aleksey amaki kirib keldi. Shohruxga ko'zi tushishi bilan irjaydi. Aroq olib kepsan, dedi boshidagi sochiqni olarkan. Esingizdan chiqargan ekansiz, deya ko'z qisib qo'ydi Shohruq. Tushunarli, deb eshik tarafga qarab olgan Aleksey amaki ovozini pastlatdi. Hozir jodugar stol tuzab beradi, maza qilib ichamiz. Sizning orqangizdan quvib kelgandi, indamadimi? So'radi Shohruq jilmayib. Dardi bor edi uning. Har safar aytganini bajaraverib, mana bunaqa bo'lib ketganman, deb Aleksey amaki bo'ynini arra qildi. Eng past ishni buyuradi-yu, yana birov bilib qolmasin deydi. Qanaqa ish? Uni sen qila olasan. Mening qo'limdan kelmaydi. Yoshim o'tib qolgan, barmoqlarim shunaqangi toliqadiki, Shohruq kulib yubordi. Aleksey amaki esa ko'zini chaqchaytirib, ko'rsatkich barmog'ini labiga bosdi. Jim, dedi shivirlab. Eshitsa o'ldiradi. Shohruq kulgidan o'zini tiya olmasdi. Bir kafti bilan yuzini berkitib, ikkinchisini yuqoriga ko'tardi da, xo'p degandek boshini qimirlatdi. Ko'p o'tmay, xona o'rtasidagi eski stol ustida mo'jazgina dasturxon tuzaldi. Yaxshilab yuvinib chiqqan Masha xola ham porim kiyinib o'tirdi. Keyin ichkilik boshlandi. Shayton suvini chol bilan kampir birday sip qorardi. Shohruq bo'lsa, ularni maqtash bilan ovora edi. Xonadon sohiblarining hiyla kayfi oshgach, Shohruq Aleksey amakining yoshligidagi qahramonliklari haqida og'iz ochdi. Gapni birdan ilib ketgan Masha xola erining nima ishlar qilganini to'lqinlanib, jo'shib so'zladi va albatta, Vitya Timofeyevich ham tilga olindi. Shohruqga ayni shu narsa kerakligi bois Aleksey amaki Vitya Timofeyevich haqida to'plagan ma'lumotlarni so'radi. Agar u yozilsa, butun boshli roman chiqadi, dedi eridan oldin gapirishga tushgan Masha xola. Hozir olib kelaman. U o'rnidan turib nargi xonaga kirib ketdi. Menga qara, dedi uning ketganidan foydalangan Aleksey amaki Shohruqga. Bor yo'g'i bitta aroq olib keldingmi? Ha, javob qildi Shohruq. Aleksey amaki afsuslanib bosh chayqadi. Pul bor, dedi Shohruq uning ko'nglini ko'tarish maqsadida. Topish muammo emas. Aleksey amakining birdan yuzi yorishib, o'rnidan dik ketib turdi. O'zim borib kelaman. Pul sendan chiqyapti. Xizmat mendan bo'lishi kerak-da, to'g'rimi? Qo'liga bir siqim pul tushgach, Aleksey amaki jasorat ko'rsatdi. Masha, Masha deb baqirdi qo'shni xonaga qarata. Men do'konga borib kelaman. Sen dasturxonga u bu narsa pishirib qo'y. Kampir bu safar choliga zahrini sochmadi. Baqirayotgan mahali Shohruq o'tirgan xonaga kirib kelgan va Aleksey amakining qo'lidagi pullarni ko'rgan edi. Bo'pti, borib kela qol. Faqat qolib ketma. Juravli degan yangi aroq chiqqan. O'shandan olib kel, dedi muloyim ovozda. Hamda qo'lidagi semiz papkani Shohruqqa uzatdi da, men oshxonaga unnay deya ortiga qaytdi.
Shohru xuddi ertaroq ko'z yugurtirib chiqmasa birov tortib olib qo'yadiganday shosha-pisha papkani ochib, tartib bilan taxlangan qog'ozlardagi ajib-uchi harflarda bitilgan so'zlarni hijjalab o'qiy boshladi.